Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun men 20 yoshdan 60 yoshgacha va undan yuqori bo'lgan o'zbekistonliklar uchun juda muhim, hatto tan olish kerak, yoqimsiz bo'lgan masalani tushuntirib beraman. Gap pensiya, ish staji, rasmiy daromad, hujjatlar va avgustdan boshlab ko'pchilik sezadigan moliyaviy xavflar haqida ketadi. Agar siz 40 yoshdan oshgan bo'lsangiz, ota-onangiz pensiya yoshiga yaqinlashgan bo'lsa yoki oilangizda pensioner bor bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Chunki bitta hujjat yetishmasa, bitta yil staj tasdiqlanmasa yoki daromad noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, odam har oy 100 minglab so'm, yillar davomida esa millionlab so'm yo'qotishi mumkin. Men sizga qo'rqitish uchun emas, oldindan ogohlantirish uchun gapiryapman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar aynan oddiy odamlar uchun kerak, hujjat bilan yuradigan. Mehnat qilgan, lekin tizimdagi mayda xatolar sabab zarar ko'rishi mumkin bo'lgan insonlar uchun. Avval qanday edi? Oldin ko'pchilik pensiya yoki nafaqa masalasini oxirgi pallada o'ylardi. Masalan, erkak kishi 6 yoshga yaqinlashganda yoki ayol kishi 25 yoshga yaqinlashganda endi pensiyaga chiqaman, hujjatlarni yig'aman deb yurardi. Mehnat daftarchasi bor, korxonada ishlaganman, hammasi oson bo'ladi deb o'ylardi. Ko'p holatda odamlar eski korxonalardan ma'lumotnoma olib kelar, arxivga borar, ish haqi haqida spravka topishga harakat qilar edi. Qiyin bo'lsa ham ko'p narsa qo'lda tekshirilar, odamning izohi mehnat daftarchasidagi yozuv korxona muhim rol o'ynardi. Hozir esa vaziyat boshqacha tomonga ketmoqda. Tizim tobora raqamlashyapti. Pensiya jamg'armasi, soliq organlari bandlik tizimi, elektron mehnat daftarchasi, Maytonkuxi.uz bank kartalari, rasmiy ish haqi, sug'urta badallari yoki ijtimoiy soliq to'lovlari kabi ma'lumotlar bir-biriga bog'lanib bormoqda. Bu yaxshi tomoni ham bor. Hujjatlar yo'qolmaydi, navbatlar kamayadi, ayrim ma'lumotlar avtomatik olinadi. Lekin yomon tomoni shuki, agar sizning stajingiz bazada ko'rinmasa, ish haqi rasmiy bo'lmagan bo'lsa, korxona yopilib ketgan bo'lsa, mehnat daftarchasida xato yozilgan bo'lsa yoki siz o'zingizni vaqtida tekshirtirmagan bo'lsangiz, tizim sizga men buni ko'rmayapman deydi. Tizim ko'rmagan narsani esa isbotlash majburiyati ko'pincha oddiy odamning o'ziga tushadi. Avgustdan boshlab yomon xabar nimada? Yomon xabar shundaki, yilning ikkinchi yarmida ko'pchilik oilalarda xarajatlar oshadi. Bolalarning o'qishi, to'y marosimlar, davolanish, kommunal to'lovlar, kreditlar, kundalik oziq-ovqat. Shu paytda Gertenet 35 yoshdagi odamlar pensiya masalasini kechiktirsa, rasmiy stajini tekshirtirmasa, qarzlari yoki ijro hujjatlarini nazorat qilmasa, ish joyidagi rasmiy daromadini aniqlamasa, kelajakdagi pensiyasi kamayib qolishi yoki mavjud to'lovlardan ushlab qolinishi mumkin. Bu ayniqsa men hali pensiyaga uzoqman deb yurgan 40 yoshdagilar uchun ham xavfli. Chunki pensiya bir kunda paydo bo'lmaydi. U 20-30 yil davomida yig'ilgan staj va rasmiy daromad natijasidir. Birinchi muhim masala. Ish staji. Ko'pchilik odam men 25 yil ishlaganman deydi. Lekin savol bitta. Shu 25 yil hujjatda qanday ko'rinadi? Mehnat daftarchangizda yozuv bormi? Korxona nomi to'g'ri yozilganmi? Ishga kirgan va ishdan chiqqan sanalar aniqmi? Korxona muhri bormi? Elektron bazada bu davr aks etganmi? Agar siz 1905-2005 yilgacha bir zavodda ishlagan bo'lsangiz, lekin zavod yopilib ketgan bo'lsa, arxivga topshirilgan hujjatlar tartibsiz bo'lsa, o'sha yilni tasdiqlash muammo bo'lishi mumkin. Masalan, bir erkak kishi 8 yoshda, u yoshligida 2 yil qurilish tashkilotida ishlagan, keyin 8 yil bozorda savdo qilgan, keyin yana 10 yil rasmiy korxonada ishlagan. O'zi 2 yil mehnat qildim deb o'ylaydi. Lekin pensiya hisobida faqat rasmiy tasdiqlangan davrlar ko'riladi. Bozorda savdo qilgan yillari yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, to'lov qilmagan bo'lsa, u yillar pensiya stajiga to'liq kirmasligi mumkin. Natijada odam o'zini 30 yillik stajga ega deb biladi. Tizim esa 22 yil yoki undan ham kam ko'rsatadi. Farq katta. Har oy olinadigan pensiya miqdoriga ta'siri ham katta. Ikkinchi masala rasmiy ish haqi. Pensiyada faqat ishlagan yil emas, ma'lum davrdagi daromad ham ahamiyatli bo'lishi mumkin. Juda ko'p odamlar yillar davomida konvertda maosh olgan, hujjatda 20 million so'm, qo'lda esa 4 million so'm. O'sha paytda odamga farqi yo'qdek tuyulgan. Menga pulimni bersa bo'ldi deb o'ylagan. Lekin pensiya va ijtimoiy himoya masalasiga kelganda rasmiy ko'rsatilgan daromad asos bo'ladi.
Agar siz 15 yil davomida eng kam yoki juda past rasmiy maosh bilan yurib, qolganini norasmiy olgan bo'lsangiz, ertaga pensiya hisobida o'sha norasmiy pul ko'rinmaydi. Oddiy misol, ikki ayol bir xil 25 yil ishlagan. Birinchisi maktabda, shifoxonada yoki davlat korxonasida rasmiy maosh bilan ishlagan. Barcha ma'lumotlari bazada bor. Ikkinchisi xususiy joyda ishlagan, lekin rasmiy maoshi doim minimal ko'rsatilgan. Ikkalasi ham mehnat qilgan, ikkalasi ham charchagan, lekin pensiya hisoblashda natija bir xil bo'lmasligi mumkin. Bu adolatli tuyulmasligi mumkin, lekin tizim hujjatga qaraydi. Uchinchi masala, qichin behil yoshdagilar uchun xavf. Ko'pchilik pensiya yoshiga hali 15 yil bor, hozir nima qilaman deydi. Men ekspert sifatida aytaman. Eng katta xato aynan shu. Hujjatni pensiya yoshida emas, hozir tekshirish kerak. Chunki hozir arxiv topiladi. Sobiq rahbarlar yoki kadrlar bo'limida ishlagan odamlar tirik bo'lishi mumkin. Korxona izn topish osonroq bo'ladi. 10 yildan keyin esa korxona boshqa nomga o'tadi. Hujjat yo'qoladi, guvohlar topilmaydi. Siz esa men ishlaganman deb isbotlay olmay qolishingiz mumkin. 4-masala, 65 yosh va undan yuqorilar uchun xavf. Pensionerlar ham menga pensiya tayinlangan, endi hech narsa bo'lmaydi deb o'ylamasin. Agar pensionerning kredit qarzi, aliment qarzi, kommunal qarzi yoki sud qarori bo'yicha ijro hujjati bo'lsa, ayrim holatlarda pensiya yoki bank kartasiga tushgan pullardan ushlab qolish ehtimoli bo'ladi. Albatta qonunda himoya chegaralari bor. Hamma pulni birdan olib qo'yish mumkin emas. Lekin qarzdorlikni nazoratsiz qoldirish pensioner uchun juda og'ir oqibat keltiradi. Ayniqsa dori-darmon, oziq-ovqat, kommunal xarajatlari bor keksalar uchun har oy 200-300 ming so'm ushlab qolinsa ham bu katta zarba. 5-masala, ayollar uchun alohida xavf. Ko'p ayollar bola parvarishi, oilaviy sharoit, erining ish joyi, ko'chib yurish sabab rasmiy ishlamagan yoki ishlagan davrlarni to'liq hujjatlashtirmagan. Ayrim davrlar qonun bo'yicha stajga qo'shilishi mumkin, ayrimlari esa hujjat talab qiladi. Masalan, bola tug'ilganligi haqidagi guvohnomalar, nikoh yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar bo'lmasa, mehnat daftarchasidagi ism familiya bilan hozirgi pasportdagi ma'lumot mos kelmasa, ortiqcha tekshiruv boshlanadi. Birgina familiya xatosi ham pensiya tayinlash jarayonini cho'zib yuborishi mumkin. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi tuzoq, mehnat daftarchasida yozuv borligi hammasi hal bo'ldi degani emas. Agar yozuvda sana noto'g'ri bo'lsa, buyruq raqami yo'q bo'lsa, muhr o'qilmasa, tashkilot nomi qisqartirib yoki xato yozilgan bo'lsa, qo'shimcha tasdiq so'ralishi mumkin. Odam esa daftarchamda turibdi-ku deb jahli chiqadi. Lekin amaliyotda shunday holatlar bo'ladi. Daftarchada qurilish boshqarmasi deb yozilgan. Lekin qaysi tuman, qaysi raqamli boshqarma, qaysi vazirlik tizimi ekanligi aniq emas. Arxiv izlash qiyinlashadi. Ikkinchi tuzoq. Korxona nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Masalan, avval kolxoz bo'lgan, keyin shirkat xo'jaligi, keyin fermer xo'jaligi, keyin boshqa tashkilot. Siz o'sha joyda uzluksiz ishlagan bo'lishingiz mumkin. Lekin hujjatda har bir davr alohida ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Agar 3 yil bir nomda, 5 yil boshqa nomda, 4 yil 3-chi nomda bo'lsa, har bir bo'lak tasdiqlanadi. Bitta bo'lagi yo'qolsa, staj kamayadi. 3-tuzoq, norasmiy ish yillari. O'zbekistonda juda ko'p odam Rossiya, Qozog'iston, Turkiya yoki boshqa joylarga ishlashga ketgan. U yerda 5-10 yil mehnat qilgan, uy qurgan, bolalarini o'qitgan. Lekin pensiya masalasida savol tug'iladi. U yillar qanday rasmiylashtirilgan? Mehnat shartnomasi bo'lganmi? Ijtimoiy to'lovlar qilinganmi? Davlatlararo kelishuvlar bo'yicha tan olinadigan hujjatlar bormi? Har bir chet elda ishlagan yil avtomatik pensiya stajiga qo'shilib ketadi deb o'ylash xato. Hujjat bo'lmasa, mehnat qilganingizni yurak biladi, oila biladi, lekin tizim bilmasligi mumkin. 4-tuzoq, o'zini o'zi band qilganlar va yakka tartibdagi tadbirkorlar hozir ko'pchilik taksi qiladi, ustachilik qiladi, tikuvchilik qiladi. Uyda shirinlik pishirib sotadi, dehqonchilik qiladi. Daromad bor, mehnat bor. Lekin pensiya uchun rasmiy ro'yxat va tegishli to'lovlar muhim. O'zini o'zi band qilish yoki YTT sifatida yurishning tartibini tushunmasdan men ishlayapman-ku deyish yetarli emas. Agar kerakli to'lovlar qilinmasa yoki maqomda to'g'ri tanlansa, kelajakdagi staji ta'sir qiladi. 5-tuzoq, qarz va kafillik. Gördüm 65 yoshdagilar orasida juda ko'p odam farzandi. Qarindoshi yoki tanishi uchun kreditga kafil bo'lgan.
o'zi pulni olmagan, lekin hujjatga imzo qo'ygan, keyin aso qarzdor to'lamasa, bank yoki boshqa tashkilot kafildan talab qilishi mumkin. Bu ayniqsa pensiya yoshiga yaqin odamlar uchun xavfli. Chunki pensiyaga chiqqandan keyin daromad kamayadi, lekin kafillik majburiyati qoladi. Men faqat imzo qo'ydim, pulni u olgan degan gap huquqiy jihatdan har doim ham qutqarmaydi. 6-tuzoq. Plastik karta va notanish SMS'lar. Keksalar va o'rta yoshdagilar ko'pincha firibgarlik qurboniga aylanadi. Avgustdan boshlab xarajatlar ko'payadigan davrda firibgarlar ham faollashadi. Pensiyangiz oshirildi. Kompensatsiya olasiz, ariza to'ldiring. Kod yuboring. Bank kartangiz bloklanadi deb qo'ng'iroq qilishadi. Hech qachon SMS kod, karta raqami amal qilish muddati PIN kodni hech kimga aytmang. Pensiya jamg'armasi. Bank yoki davlat organi sizdan telefon orqali karta kodini so'ramaydi. Bu juda muhim. 7-nozik jihat familiya, ism va tug'ilgan sana mosligi. Ayniqsa ayollarda nikohdan oldingi familiya, nikohdan keyingi familiya. Pasport almashtirilgan davrlar, metrika va mehnat daftarchasidagi harflar farqi muammo chiqaradi. Masalan, pasportda Yo'ldosheva, mehnat daftarchasida Yuldasheva yozilgan bo'lsa, ayrim holatda qo'shimcha izoh yoki tasdiqlovchi hujjat kerak bo'ladi. Bu mayda narsa emas. Pensiya ishida har bir harf ahamiyatli bo'lishi mumkin. 8-nozik jihat, tibbiy hujjatlar va nogironlik. Dard limiti 65 yosh oralig'ida sog'liq bilan bog'liq muammolar ko'payadi. Ba'zi odamlar nogironlik, vaqtincha mehnatga layoqatsizlik, imtiyozli dori-darmon, sanatoriy ijtimoiy yordam olish huquqiga ega bo'lishi mumkin. Lekin hujjat to'liq bo'lmasa, shifokor xulosalari tartibli saqlanmasa, tibbiy ko'riklar o'z vaqtida o'tilmasa, odam o'ziga tegishli yordamdan foydalana olmay qoladi. Davolanish qimmatlashayotgan bir paytda bu ham yomon xabarning bir qismi. Hujjatsiz odam o'z haqqini olishi qiyinlashadi. Endi eng muhim qism. Nima qilish kerak? Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam. Mehnat daftarchangizni olib boshidan oxirigacha tekshiring. Har bir ish joyi bo'yicha ishga kirgan sana, ishdan chiqqan sana, lavozim, buyruq raqami, muhr va imzo borligini ko'ring. Agar yozuv o'qilmasa, xato bo'lsa, bo'sh joy bo'lsa hozirdan aniqlashtiring. Pensiya yoshiga yetganda emas, bugun. Ikkinchi qadam, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. MyTonkagus orqali yoki pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, staj va pensiyaga oid ma'lumotlaringiz qanday ko'rinayotganini so'rang. Agar elektron bazada siz ishlagan davrlar ko'rinmasa, bu darhol vahima qilish degani emas, lekin signal. Demak, o'sha davr bo'yicha hujjat tayyorlash kerak. Uchinchi qadam, arxiv ma'lumotnomalarini yig'ing. Agar siz ishlagan korxona yopilib ketgan bo'lsa, tuman yoki shahar arxiviga murojaat qiling. Arizada qaysi yillarda, qaysi tashkilotda, qanday lavozimda ishlaganingizni yozing. Iloji bo'lsa eski hamkasblar, rahbarlar, ish joyining aniq nomi, manzili, bo'lim nomini eslab yozing. Arxiv xodimi sizning xotirangizni o'qiy olmaydi. Unga aniq ma'lumot kerak. 4-qadam, ish haqi haqidagi ma'lumotnomalarni tekshiring. Agar pensiya hisobida ish haqi kerak bo'lsa, sobiq ish joyingizdan yoki arxivdan maosh ma'lumotlarini olishga harakat qiling. Faqat ishlagan degan ma'lumot yetarli bo'lmasligi mumkin. Daromad miqdori ham kerak bo'lishi mumkin. Shu sababli imkon boricha to'liq ma'lumot oling. Ishlagan davr, lavozim, oylik ish haqi, buyruqlar, hisob-kitob qaydnomalari. 5-qadam, pasport, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargani tasdiqlovchi hujjatlarni bitta papkaga soling. Ayollar uchun bu ayniqsa muhim. Agar hujjatlarda familiya har xil yozilgan bo'lsa, FHDYO bo'limidan tegishli ma'lumotnoma olish kerak bo'lishi mumkin. Keyin topaman demang. Keyin eng kerak paytda topilmaydi. 6-qadam, qarzlaringizni tekshiring. Bank kreditlari, mikroqarzlar, kommunal to'lovlar, aliment. Sud qarorlari, jarimalar, ijro hujjatlari bor yo'qligini aniqlang. Majburiy ijro byurosi bilan bog'liq ma'lumotlarni tekshirish mumkin. Agar qarz bo'lsa, yashirib yurish emas, to'lov jadvali tuzish kerak. Ayniqsa pensionerlar bank kartasiga pul tushganida kutilmagan ushlab qolishlaridan aziyat chekmaslik uchun oldindan kelishib, qarzni tartibga solishi zarur. 7-qadam. Farzand yoki qarindosh uchun kafil bo'lishdan oldin 3 marta o'ylang. Agar siz 55-60 ming yoshda bo'lsangiz, pensiyaga yaqin bo'lsangiz, daromadingiz barqaror bo'lmasa, katta kreditga kafil bo'lish juda xavfli. Imzo bu shunchaki rasmiyatchilik emas, bu majburiyat. Farzandingizga yordam bermang demayman,
lekin hujjatni o'qimasdan imzo qo'ymang. 8-qadam, hozirgi ish joyingizda rasmiylashtirishni talab qiling. Agar siz xususiy joyda ishlasangiz, mehnat shartnomangiz bormi? Ish haqi rasmiy ko'rsatilganmi? Soliq va ijtimoiy to'lovlar o'tyaptimi tekshiring. Rahbar xafa bo'ladi deb o'zingizning kelajakdagi pensiyangizni xavf ostiga qo'ymang. Bugun rasmiy maosh past ko'rsatilsa, ertaga pensiya ham past bo'lishi mumkin. 9-qadam, chet elda ishlagan bo'lsangiz, barcha hujjatlarni yig'ing. Mehnat shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, soliq yoki sug'urta to'lovlari haqidagi hujjatlar, tarjimalar, konsullik tasdiqlari kerak bo'lishi mumkin. Buni ham pensiya yoshida emas. Hozir tayyorlang. Chet eldagi ish beruvchini 10 yildan keyin topish qiyin bo'ladi. 10-qadam, firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Sizga kimdir telefon qilib, avgustdan pensiyangiz oshadi, kartangizni ayting desa, darhol suhbatni to'xtating. Hech kimga SMS kod bermang. Davlat xizmatlariga oid arizalarni faqat rasmiy portal, davlat xizmatlari markazi yoki tegishli tashkilotning o'zida bajaring. Telegramdagi noma'lum botlar, notanish havolalar, kompensatsiya olasiz degan xabarlar ko'pincha tuzoq bo'ladi. 11-qadam, agar muammo chiqqan bo'lsa, yozma murojaat qiling. Og'zaki gap bilan ish bitmaydi. Pensiya jamg'armasi bo'limiga, arxivga, sobiq ish joyiga, bankka yoki boshqa tashkilotga murojaat qilganda arizani yozma bering. Ro'yxatdan o'tkazing. Kirim raqamini oling. Ariza aniq yozing. Qaysi davrni tasdiqlash kerak? Qaysi tashkilotda ishlagansiz? Qanday hujjat so'rayapsiz? Javobni ham yozma oling. Keyinchalik shikoyat qilish kerak bo'lsa, aynan shu yozma javoblar sizga kerak bo'ladi. 12-qadam, kerak bo'lsa mutaxassisga murojaat qiling. Hamma masalani o'zingiz hal qilishingiz shart emas. Pensiya bo'yicha mutaxassis, yurist, davlat xizmatlari markazi xodimi, arxiv xodimi yordam berishi mumkin. Lekin pul to'lab xizmat olsangiz ham hujjatni o'zingiz o'qing. Nusxasini oling, nima topshirilganini biling. Bir odamga berdim, o'zi hal qiladi deb yurish ham xavfli. Kimlar ko'proq xavotir olish kerak? Birinchidan, ehrim yoshdan oshgan va mehnat daftarchasini yillardan beri ochib ko'rmaganlar. Ikkinchidan, korxonasi yopilib ketgan yoki bir necha marta nomi o'zgargan joylarda ishlaganlar. Uchinchidan, norasmiy ishlagan bozorda, qurilishda, xizmat ko'rsatishda, mavsumiy ishlarda yurganlar. To'rtinchidan, chet elda uzoq muddat ishlaganlar. Beshinchidan, kafil bo'lgan yoki kredit qarzi borlar. Oltinchidan, hujjatlarda familiya, ism, tug'ilgan sana bo'yicha farqlar borlar. Yettinchidan, pensioner bo'lsa ham qarz, sud qarori yoki karta xavfsizligi masalasiga beparvo qarayotganlar. Kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar sizning barcha ish yillaringiz rasmiy bo'lsa, elektron bazada ko'rinsa, mehnat daftarchangiz tartibli bo'lsa, qarzlaringiz bo'lmasa, pasport va boshqa hujjatlaringiz mos bo'lsa, albatta xavf ancha kam. Lekin baribir tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Chunki xato ba'zan sizdan emas, tizimdan, kadrlar bo'limidan, arxivdan yoki eski yozuvlardan chiqadi. Hurmatli tomoshabinlar, avgustdan boshlab 65 yosh va undan yuqori o'zbekistonliklar uchun eng yomon xabar shuki, hujjatga beparvolik endi juda qimmatga tushadi. Ishlagan yilingizni, rasmiy daromadingizni, arxiv ma'lumotlaringizni, qarzlaringizni va bank kartangiz xavfsizligini hozirdan tekshirmasangiz, ertaga pensiya kamayish to'lov kechikishi, pul ushlab qolinishi yoki o'z haqqingizni isbotlash uchun o'ylarlab yugurishingiz mumkin. Men sizdan bitta narsani so'rayman. Bugunoq mehnat daftarchangizni oling. Hujjatlaringizni papkaga joylang. Elektron ma'lumotlaringizni tekshiring va oilangizdagi 40 yoshdan oshganlarga ham bu gaplarni yetkazing. Bu oddiy maslahat emas. Bu kelajakdagi daromadingizni himoya qilishdir. Sizda shunday muammo bo'lganmi? Ish staji topilmagan, arxivdan javob chiqmagan, pensiya hisobida xato bo'lgan yoki kredit sabab pensiyadan ushlab qolingan holatlar bormi? Izohlarda yozing. Boshqalar ham tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot bugun kimningdir pulini, asabini va vaqtini saqlab qolishi mumkin.